hayzning eng kami uch kun ko'pi o'n kun o'n kundan keyin kelgan qon istehoza bo'ladi ayol kishi o'ninchi kundan boshlab hukman pok hisoblanadi demak o'n kundan keyin g'usl qilmasa ham eriga halol bo'ladi agar iddada o'tirgan ayolda bu uchinchi hayzi bo'lsa shu bilan g'usul qilmasa ham iddasi tugagan bo'ladi chunki o'n kundan keyin kelayotgan qon hayz emas istehoza qoni bo'ladi demak 10 kunning oxirgi lahzasi tugashi bilan ayol shar'an pok bo'ladi garchi qoni oqib turgan bo'lsa ham pok hisoblanadi eriga halol bo'ladi iddada bo'lsa iddasi tugaydi 'usul qilib olsa namoz o'qish ham joiz bo'ladi nifosda ham shu qoida 40 kun tugashi bilan ayol pok hisoblanadi qon to'xtaydimi yoki kelishda davom etadimi farqi yo'q pok bo'ladi eriga ham halol bo'ladi endi ikkinchi masala ayol kishi o'n kun bo'lmasidan pok bo'lsachi masalan 7, 8, 9 kunda pok bo'lsachi bunday holatda ikki ishdan biri bilan pok bo'ladi birinchisi g'usl qilish ikkinchisi zimmasiga bir namoz qazo bo'lib vojib bo'lishi demak ikki ishdan biri bilan pok bo'lar ekan g'usl qilish yoki zimmasida bir mahal namozning vojib bo'lishi aytaylik bir ayolning odati 7 kun lekin qoni 3, 4 yoki 5 kundan keyin to'xtab qoldi bu ayolga ehtiyot yuzasidan g'usl qilib namoz o'qish farz bo'ladi lekin eriga yaqinlik qilish haromligicha qoladi bu narsa odatidagi kunlari ya'ni 7 kun o'tgandan keyingina halol bo'ladi odati 7 kun bo'lgan ayolning qoni o'sha odatidan oldin to'xtab qolsa pok bo'lgani uchun g'usul qilib namozini o'qiyveradi lekin ehtiyot yuzasidan eriga yaqinlik qilmay turadi odatdagi yetti kuni o'tgandan keyingina eriga halol bo'ladi bu mavzuga e'tiboringizni qaratmoqchiman dinda barcha ulamolar ijmo qilgan masalalar qoidalar bo'ladi ularni buzishga hech kimning haqqi yo'q ammo hozirgi kunda ba'zi davlatlar islomni himoya qilmay qo'ygani uchun ilm maydoniga ahli ilm bo'lmagan kishilar ham kirib qolayotgani kasofatidan dindagi ko'pgina hukmlarda odamlar har xil amal qilayotganini o'qiyapmiz eshityapmiz ko'ryapmiz ba'zilar barcha ulamolar bir ovozdan qabul qilgan so'zlarga ham qarshi chiqayotganiga guvoh bo'lyapmiz masalan tahoratsiz ham namoz o'qisa sajdai tilovat qilsa bo'ladi degan qo'shtirnoq ichidagi fatvolar ham quloqqa chalinib qolyapti alloh asrasin axir ulamolar bil ittifoq tahoratsiz namoz yo'q deyishgan namoz o'qish yoki sajda qilish uchun avrati yopiq bo'lishi qiblaga qaragan bo'lishi tahoratli bo'lishi shartligini hamma biladi biroq hayot nizomi buzilib duch kelgan odam dindan gapiraveradigan bo'lib ketgach tahoratsiz ham hijobsiz ham sajdai tilovat qilish joiz degan gaplarni tarqatib yurganlar ko'payib qoldi bu gap ummatning ittifoqiga xilofdir holbuki ijmolarni buzishga hech kimning haqqi yo'q mabodo kimdir buzsa ham bu narsa e'tiborga olinmaydi davlatlar dinning ahkomlarini himoya qiladigan zamonlarda bunday fatvo berganlar jinoyatga tortilgan bunga o'xshagan xato fatvolar yo'q bo'lib hech kimni bezovta qilmagan tushunarli bo'lyaptimi bunday fatvolar harchand keng doirada tarqatilmasin aldanib qolmanglar mabodo fuqarolarga qarshi chiqib joiz deb yuborayotgan bo'lsa ham bunday kimsalarning gapiga qarab o'tirmaymiz